Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Joni Uz kanali va mendan yangi video. Bugungi videomizda sizlar bilan yangi keladigan Aston Martin bilan kollaboratsiyadagi barcha avtomobillar, ya'ni transportlar ko'rinishlarini birgalikda ko'rib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, biz boshladik. To'g'ri, kimga 100C kerak bo'lsa, men 100C xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizarda admin, padmin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, sizlarga javob berib, 100C'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100C kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim, Telegram kanalimda ham bor narxlar. Menga murojaat qilaverasizlar. Joni to'g'ini o'zlaridan. Birinchi o'rinda ularni umumiy ko'rinishlarini ko'rib o'tishga harakat qilamiz, keyin esa ularni, demak, minib ko'rishga harakat qilib o'tamiz. Demak, birinchi o'rinda kupelarni ko'rib o'tadigan bo'lsak, birinchi Aston Martin Valkyrie Gorniçny, nima? Gorniçny Zeleni. Da, gorniçny mashina va yashil rangda. Bu ham ajoyib tarzda taqdim etilgan, ko'rinishi zo'r, eng zo'r superkarlardan biri bo'ladi deb umid qilamiz. Uning kelchati mana shunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi. Uning bunaqangi yana kelchatlari bor. Ha, bu nimaga lobbyga kelgan paytingizda mana bu narsa kelib chiqadi. Ya'ni Aston Martin Valkyrie'ni yashili bunda bor deb. Uning tormozida birorta o'zgarishlar, faqatgina menimcha balonlarni tutib boshqa o'zgarish bo'lmaydi. Bugatti'da mana bular o'zgargandi. Eslarizda bo'lsa, qanotlari o'zgargandi. Endi Bugatti dedi u. A bunda esa unaqa narsalarni qo'shmabdi. Ikkinchisi Valkyrie yarki almazni rangi juda ham ajoyib sveti. To'g'risini aytaman, yashildan ko'ra mana bu chiroyliroq ekan, lekin yashil baribir o'ziga tortadigan ranglardan bittasida. Xo'sh, buni qo'shimcha narsalari kelchati shunaqangi. Demak, lobbyga kirib kelgan paytida bunaqangi ko'rinishga dropdan chiqib kelishi bor bu yerda. Parashutdan tushishlari bor, parashutdan tushishlarini ko'rsatmagan, nimadan kelishi, xo'sh, yaxshi, ajoyib va ko'tarilish. Ha, bu gazga aloqada ekan. Demak, nimani gazni bosgan paytida mana shunaqangi orqasidan tutuni boshqacha chiqar ekan. Zo'r, ajoyib. Ha, bundaychi. Bundaroqa narsa yo'q ekan. Bo'limini, bu demak qimmat bo'ladi. 3 ta moneta evaziga bo'lishi kerak ekan. Vashi super ajoyib. Endi bu yerda Miradalandni ko'rib o'tamiz. Aston Martin DBS Volante Chorni Belema. Ha, chorni bronzovi ekan. Yaxshi. Kelchati, demak, kelchati mana shunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi. Lobbyga kirib kelganimiz esa bunaqangi, uning tormozi zo'r, yaxshi. Qanotlarda o'zgarishlar yo'q. 3 ta maxsus narsalari, demak, spiskaga kiritilgan. Ikkinchi, demak, Miradoni ko'rib o'tamiz. Xo'sh, Miradochi juda ham ajoyib, demak, rozvi rangda. Ko'rinishchasiga gap bo'lishi mumkin emas. Bu ozgina qimmatroq bo'ladi, 3 ta moneta evaziga bo'lishi kerak, chunki qo'shimcha narsalari ko'p ekan. Albatta, qo'shimcha narsalari ko'p bo'lsa, uni qimmatroqqa joylashtirib berishadi. Uning dropi bor, parashuti bor, tormozi bor va o'sha nimalari bu yerda maxsus, demak, gaz uchun qo'shimcha narsalarni tayyorlab berishgan. Gap bo'lishi mumkin emas, eksklyuzivni oxirida ko'ramiz. Hozir ikkita yana nimalarni, uvazlarni ko'rib o'taylik. Uvazlarda birinchisi Aston Martin DBX 707 Quasarni degan nimasi, Quasarni sini degan rangi juda ham ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas, kelchati mana shunaqangi ko'rinishda va uning nimasi o'sha lobbyga kelgan paytingizdagi sapshinasi shunaqangi ko'rinishda bo'ladi va tormozi mana bunaqangi qilib, demak, taqdim etilgan. Uning ikkinchisini svet yaxshiroq, demak, qimmatroq monetalar evaziga, ya'ni 3 ta moneta evaziga bo'lishi ehtimoli bor. Kelchati nimadan kirib kelishi, lobbylari, demak, bu yerda ko'rinmayapti. Xo'sh, buksovka, buksovat qilishlari o'sha, ko'rdingizlar, buksovat qilishlari bir xil hammasida va
gaz bergan paytida maxsus o'sha ranglari o'zgarishi demak taqdim etilgan. Eksklyuziv demak bu yerda mashinam taqdim etilgan, bu Mirada ko'rinishda bo'ladi va u bu 6 Mirada biz qo'lga kiritgan paytimizda beriladigan transport hisoblanadi. Bu animatsiyalarga ega, bilasizlar, eksklyuzivda hozir to'liq animatsiya bilan qilishyapti. Mana shunaqangi, demak, yulduzlar aylanib turadigan, ya'ni galaktika ko'rinishidagi bunaqangi kosmический deb nomlanadigan Aston Martin DBS Volante bizga taqdim etilgan. Ko'rinishchasi juda ham ajoyib tarzda, gap bo'lishi mumkin emas. Demak, nasib bo'lsa ertaga bu transportlar, demak, speed drift tarzda taqdim etiladi. Ya'ni o'zimiz biladigan doimiy o'sha superkarlar ruletkasi bo'lib o'tadi. Demak, bularda barchasini hozir o'yinda ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Qanaqa ko'rinishda bo'lishini. Demak, UAZ va kupelarda birinchi ko'rinishlarini sizlar bilan ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Ko'rinishchasi juda ham ajoyib tarzda, demak, taqdim etilgan, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu yerda qanaqadir nimasi bor ekan, ochiq taqdim etilgan, bu faqatgina yuz ko'rinishlar. Va tashqarisida Aston Martin yozuvini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ichkarisida esa bu yerda, demak, monitor, xo'sh. Neda turar ekan bu. Da, neda turar ekan, hech qanaqangi o'zgarishlar bu yerda taqdim etilmagan. Salonda, demak, mana shunaqangi ko'rinishda ko'rishlaringiz mumkin bo'lar ekan. Salonni juda ham bogatiy qilib yuborishmagan. Nu, bo'limini, demak, salonchani taqdim etishgan desam adashmagan bo'laman. Yaxshi, normal narsani bu yerda, demak, taqdim etishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi bir kupe uchun skinni, demak, bizga berishgan. Endi UAZ ko'rib o'tishga harakat qilamiz. UAZda nima gaplar? Demak, UAZda mana shunaqangi ko'rinishlar, bu yerda sensorli ekran, nimagadir manda rul vobshe oldinga qilib ko'rsatdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r, demak, bunaqangi UAZchani bizga taqdim etishmoqchi ekan. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Endi keyingi, demak, skillarda ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Valkyriyani, demak, almazni sveti. Bu ham ajoyib bu yerda, demak, mushunchani taqdim etishgan. Hozir sal yurib ko'rishga harakat qilamiz. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Normal. O. Gap yo'q. Mazza mushuncha ekanligi morka. Bittasini ochishga harakat qilamiz. Mana 900 ta moneta bor. Kim albatta open case qilish istagida, hammasini albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Barchasiga, demak, javob berishga harakat qilib o'taman. Zo'r gap yo'q. Mazza ekanligan. Demak, buni salonni ko'rib o'tamiz. Salonda o'zgarish yo'q. Ozgina joylar, manbirlar rozoviy bo'lganga o'xshadi. Bu yo'g'i, demak, monitorlari o'sha narsa, demak, o'sha yashil sveti bilan pashti bir xil tarzda taqdim etilgan. Lekin bu sal qimmatroq bo'ladi. 3 moneta bo'ladi, chunki buni drop shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Demak, UAZda qimmati va bunda ham boshqa nimalari yo'q. Rulga nima uchun yopishib qolganini tushunmadim. Gap yo'q. Va mana shunaqangi, demak, ko'rinishdagi UAZcha ertaga taqdim etilar ekan. Vashi maza yeganligi morka svetchalari. Gap yo'q. Animatsiyalari ham zo'r qilib ishlangan, svetlari ham yaltirab turadi. Vashi maza UAZlardan bo'ladi. Demak, kartalarda topadillarni mana shunaqangi superkarlar bilan bemalol olsangiz bo'laveradi bu yo'g'iga. Gap yo'q. Manda nimalari ishlamayapti, maxsus nimalari, nima deydi, qo'shimcha narsalari, man bu shift bosgan paytida mana bular normal ishlash kerak edi. Animatsiyalar qo'shilish kerak edi, nima uchun qo'shilmadi? Yaxshi, endi nima ham qilardik? Istansa qila olmaymiz. Ertaga albatta chiqadigan bo'lsa, bir maza qilib open gesiyani qilishga harakat qilib ko'ramiz. Afsuski, manda Miradola ochilmadi. Miradola nima uchundir menga bermadi. Shuning uchun faqatgina UAZ va kupelarni sizlar uchun tayyorlab chiqishga harakat qildim. Demak, keyingi ultimate ko'rib o'tishga harakat qilamiz.
Manimcha bu o'zini emotsiyasi bo'lsa kerak, juda ham ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Yo, bu mashina, magazinniki ekan. Yaxshi. Magazin shunaqa ko'rsa ekan, nu ichkarida boshqacha emotsiya bo'ladi. Bu yerda mana ambu kirib kelish ekan. Zul. Ой, появление эксклюзивный и впечатление анимация магазин. Анимация эксклюзивный костюм в матче могут отличаться. А, матч-то, знаешь, на канге, где мы курим, что келер икен. Эй, на мана, больше надо, как туркши были. Больше надо, мана шунарса, где мы курим, что улер икен. У нас, где мы трейлер на курбочке ракет хламс. Bo'lishi mumkin emas, juda ham ajoyib, demak ultimate kostyumchani taqdim etishgan. Jenskiyda mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lar ekan, muskoyda esa xo'sh, muskoyda almashmadi, chunki sarada turibdi, mana buni ispozat qilamizda. Yana biz qaytib o'tamiz. Demak, muskoyda mana bunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi, sochlari o'zgargan, ancha o'zini demek sochlar değil mi? Animasyalar bilan bir geliydi. Acayip disco degen yazıyor demek animasyada bölerken. Ve demek bir tin yakınmad buna kanka ultimate kostümümüzge takdim ettiler eken. Acayip ki bu ölçü mümkün emez jenskiydi buna kanka demek animasyalar bilan bir geliydi. Demek bugün ya sizler için tayarlayan videom şundan ibaret edi. Video yokkan bolsa like olsun, yokmagan bolsa dislike olsun unutmayın. Kelasi videolarda görüşkünce hayır salomat. Bu nasıl?